Qizlar, bugun sizlar bilan idealniy ertalabki skincare routine, ya'ni yuz parvarishini o'zim ishlatadigan mahsulotlar bilan birga qilamiz. Yuzimni shu penka bilan yuvaman. Bu quritmaydi. Mana. Men bunaqa narsalarga katta e'tibor beraman, allergiya toshib ketmasligi uchun. Yuzimni yuvib keldim. Keyingi etapimiz bu toner. Menga yoqadigan tonerlarning hammasini ichida gialuron kislotasi bor. Bular serum. Bittasi kunduzgi, bittasi kechki. Kechkisini ichida retinoli bor. Buni ehtiyotkorlik bilan ishlatish kerak. Men haftada 2 marta ishlataman. Bu kunduzgisi. Ichida pantenoli bor. Yuzimizni chuqur namlantiradi va terimizni tiklaydi. Qizlar, bu qismini unutmaymiz. Kunduzgi va kechki kremlarim. SPF. Hozir aynan shunaqa upakovkalar trendga chiqdi. Bu SPF ni qaranglar. Oldindagi SPF larga o'xshab, yuzingizni oppoq qilib qo'ymasdan, taningiz rangiga moslashib ketadi. Va qaranglar, shuncha vaqtdan keyin yuzim yartillab ketdi. Hozirgi qo'l kremlar ham juda ham rivojlanib ketdi. Buni hidi cherry, ya'ni olchani hidi keladi. Bu Hodovaya lineyka Modeli brendi Buyuk Britaniyaning mahsuloti.